السلام عليكم، حرمات لي طلبة. ترانسبورت اقتصاديات فاندان ستانسيالارنين اكسبتسون خرجاتلارنى ريجلاشتريش مفزوسنى اورجانشمز لازم. ستانسيالارنين اكسبتسون خرجاتلارنى ريجلاشتريش جا قراتلجان مسألة. البته دیمه شو ستانسیه دیگه قیسی بر خرجتلر بار کی ولر دیمه قنده تقسیم لنده قیسی خجتلر اساس ده دیمه که ارگان لده و قیسی خرجتلر دیمه که اکسپسیون خرجتلر گه کرده دیگه سوالر گه جواب تاپشیمز لازم بولد ستانسیه نی اکسپسیون خرجتلر الله خدا خجالیکلر و اوزبیکستان تیمر یولر اکسیداری جمعیت نمینکلاتور خرجتلر نی قویدگی بندلر بویچه ایجه لشترلده یعنی یک و تجاری ایشلر تشش ایشلر خرجتلر بندلر ترکیب ده خرجتلر ایلمنتلر بویچه ریجه لشترلده مهنت که حق تولش خرجتلر اجتماعی تولولر متریال خرجتلر شو حسابت متریاللر یا yoqilg'i elektr energiya boshqa materiallar xarajatlari amortizatsiya va boshqa xarajatlar kiradi stansiya ekspson xarajatlari alohida harakat xo'jaligi konteyner tashish va tijorat ishlari xo'jaligi yo'lovchi xo'jalik bo'yicha rejalashtiriladi Katta solishtirma og'irlikni harakat xo'jaligidagi xarajatlar, ya'ni poyezdlarni qabul qilish va jo'natish, shuningdek poyezdlarni tarqatish va tuzish bo'yicha manyovr ishlari bilan bog'liq xarajatlar egallaydi. Manyovr ishi xarajatlari o'z ichiga manyovrda band bo'lgan stansiya shtatining asosiy ish haqidan tashqari materiallar xarajatlarini, ya'ni blanklar, jurnallar va boshqa shuningdek boshqa xarajatlar elementlari bo'yicha lokomotiv deposining bajargan manyovr ishi uchun hisoblar to'lovini o'z ichiga oladi. Stansiyaning ekspson xarajatlari quyidagilarni o'z ichiga oladi poyezdlarni qabul qilish va jo'natish bo'yicha xarajatlar tarkibi asosiy ish haqidan tashqari ular uchun sarf xarajatlarni o'z ichiga oladi yuklarni qabul qilish va topshirish yuklarni to'g'ri ortilganligi va mahkamlanganligini tekshirish yuklarni va konteynerlarni saralash bo'yicha xarajatlar asosiy ish haqidan tashqari strelka o'tkazgichlarini tozalash va moylash stansiya hududini yoritish stansiya signallarini va akkumulyatorli qo'l chiroqlarini zaryadlash uchun elektr energiya xarajatlarini shuningdek jadval grafiklarini bosmadan chiqarish stansiyalarning sxemasini tuzish va korrektirovkalash kabi ishlarni yuklarni markirovkalash va vagonlarni plombalash uchun ochiq harakatdagi tarkibga konteynerlarni va yuklarni mahkamlash tijorat nosozliklarini bartaraf etish uchun sarflanadigan materiallarni o'z ichiga oladi vagonlarni plombalash uchun sarflanadigan material xarajatlari vagonlarni ortish va tushirish hajmiga hamda bitta plombalanadigan vagonga sarflanadigan materiallar me'yoriga va material narxiga bog'liq holda rejalashtiriladi va quyidagi ko'rinishda ifodalanishi mumkin yuqorida qayd etilgan xarajatlardan tashqari bu xo'jalikda ham binolar va inshootlarga xizmat ko'rsatish stansiya balansiga kiritilgan barcha qurilmalar va inventarlarni ta'minlash uchun materiallar yonilg'i elektr energiya va boshqa xarajatlarni rejalashtirish ko'zda tutiladi binolar va qurilmalarni ta'minlash uchun materiallar xarajati ularni maydoni va maydon birligiga to'g'ri keladigan materiallar sarfining me'yorlari bo'yicha rejalashtiriladi binolarni yoritish uchun elektr energiya xarajati binoning hajmi vazifasiga bog'liq holda binodagi yoritish nuqtalari soni bitta yoritish nuqtasining sarf me'yori va shuningdek elektr lampalarning yonish soati va 1 kilovat soat narxi bo'yicha rejalashtiriladigan xarajatlardan iborat va quyidagicha aniqlanadi
Demak, o'sha yoritgichlarga ketgan xarajat me'yor xarajat hajmi, demak, ifodada ko'rilganidek, demak, F betta xonalarning yoritiladigan maydoni metr kvadratda, demak, o'lchov birligi B deb qabul qilingan ifoda bu yoritilgan quvvatning sig'imi me'yori kilovatt taqsim kvadrat metrga. T deb yoritish nuqtalarining yillik yonish vaqti, demak, nazarda tutilgan. K zaxira koeffitsiyenti, C deganda 1 kilovatt soat elektroenergiyaning narxi so'm miqdorida, demak, olinadi. Eksploatatsion xarajatlarning keyingi elementlariga material xarajatlari kiradi. Demak, yo'lovchi stansiyalarining xarajatlari chiptalarni sotish, bagajlarni qabul qilish va topshirish, manyovr ishlari, poyezdlarni qabul qilish va jo'natish, bagaj vagonlarini kuzatib borish bilan bog'liq xarajatlar. Chiptalarni sotish, bagajni qabul qilish va topshirish bo'yicha xarajatlar. Chipta va bagaj kassalarining kassirlari, yuk va bagaj qabul qiluvchi topshiruvchilar va boshqa ishlarning asosiy ish haqini, kanselariya buyumlarini sotib olish, yo'lovchi chiptalarini, blankalar, kitoblar va boshqa hujjatlarni tayyorlash va yetkazib berish, ortish tushirish ishlari uchun hisoblar to'lovlari. Shuningdek, yuk ortishda va bagajni tashishda foydalaniladigan mexanizm va mashinalarni ta'minlash uchun ketadigan materiallar kiritiladi. Stansiyalarning ekspedisyon xarajatlarining yana bir qismi elementlaridan biri, demak, bu yo'lovchi tashish xo'jaligida, demak, elementlardan biri bagaj vagonlarini kuzatib borish bo'yicha xarajatlar. Manyovr ishlari poyezdlarni qabul qilish va jo'natishlar, bino, qurilma, inshootlar va inventarlarni joriy ta'mirlash va xizmat ko'rsatish bo'yicha xarajatlar, harakat xo'jaligi, konteynerlarni tashish va tijorat ishlari xo'jaligidagi xarajatlarga o'xshash rejalashtiriladi. Bagaj vagonlarini kuzatib borish bo'yicha xarajatlar, poyezddagi bagajlarning yuk qabul qiluvchi topshiruvchilarining asosiy ish haqidan tashqari yoritish va qo'l fanallarini zaryadlash hamda bagaj vagonlarini tozalash uchun sarflanadigan xarajatlarni, shuningdek, yuk qabul qiluvchi topshiruvchilar tomonidan yotoq jihozlaridan foydalanganligi, temir yo'l uzellarida bagajni avtotransport bilan tashishdagi boshqa xarajatlarni o'z ichiga oladi. Ekspozon xarajatlarining keyingi elementlaridan biri yoqilg'i xarajatlari. Yoqilg'i xarajatlari quyidagicha, demak, aniqlanadi. Xonalarning 1 kub metrini 1 gradusga isitish uchun sarflanadigan yoqilg'i hajmi uning xarajat me'yoridan kelib chiqqan holda rejalashtiriladi. Isitish davrining davomiyligi hamda tashqi va ichki havoning farqlanishi va binolarning kubaturasi hisobga olinadi. Demak, quyidagi ifoda orqali, demak, ko'rishimiz mumkinki, demak, o'sha yoqilg'i xarajatlarini, ya'ni xonalarni, binolarni, demak, isitish uchun albatta ularni hajm jihatdan va isitish mavsumi bo'yicha binolarni sutkada isitish davri inobatga olinadi. O'rtacha isitish mavsumidagi tashqi havo temperaturasi va ichki havo temperaturasi ham nazarda tutilishi lozim bo'ladi. Va 1 tonna shartli yoqilg'i narxi albatta so'm hisobida olinar. Demak, 1 kub metr xonani sutkada 1 gradusga isitish uchun shartli yoqilg'ining sarf me'yori albatta nazarda tutilishi kerak bo'ladi. Ekspedisyon xarajatlarining, demak, keyingi elementlaridan yana biri boshqa xarajatlar deb nomlanadi. Demak, boshqa xarajatlarga stansiyada boshqa quyidagilar kiradi. Harakat jadvallari, chizmalarni, texnik yo'riqnomalarni ichaklash bo'yicha, ya'ni rasmiylashtirish bo'yicha xarajatlar.
İkinci grup harcetlerine, taşış hücretlerini resmileştiriş için kitaplar ve blanklar, hesabatlar, tarif, ko'rsatmasi alfavitli marshrutlarni rasmiylashtirish uchun kitoblar va blanklar sotib olish xarajatlarini ko'zda tutish mumkin. Ekspedisyon xarajatlari o'rganilgandan keyin, demak, har bitta mahsulot turini, demak, o'sha hisob kitob qiymatlari, demak, amalga oshiriladi, ya'ni tannar kalkulyatsiyasini albatta o'rganishimiz zarur bo'ladi. Станция махсулоти таннархи калькуляциясини ўрганишда, демак, қуйидагиларни билиш лозим. Калькуляция реҷавий иш ҳажми ва берилган иш ҳажмига кўра харажатлар асосида тузилади. Станцияning техник ишлари бўйича қуйидаги ўлчовлар қабул қилинган. Битта жўнатилган қайта ишланадиган транзит, битта жўнатилган қайта ишланмайдиган вагон, битта жўнатилган маҳаллий вагон, юк ишлари бўйича 1 тонна ортилган юк ва 1 тонна туширилган юк битта саралангган вагонлар ўлчов бирликлари ҳисобланади. Harakat xo'jaligi bo'yicha asosiy xarajatlar stansiyaning texnik ishlari bo'yicha o'lchovlarga to'liq kiritiladi. Konteynerlarni tashish stansiya mahsulot texnik ishlari o'lchovlari bo'yicha xarajatlarni taqsimlash, tijorat ishlari xo'jaligi bo'yicha esa yuk ishlari bo'yicha o'lchovlarga qayta ishlanadigan tranzit vagon, qayta ishlanmaydigan tranzit vagon va mahalliy vagon bilan ishlashga sarflangan vagon soatlarga proporsional tarzda amalga oshiriladi. Yuk ishlari o'lchovlari bo'yicha xarajatlar 1 tonna yuk ortishga, 1 tonna yuk tushirishga, bitta vagonni saralashga belgilangan vaqtga proporsional tarzda taqsimlanadi. Станцияда, демак, хоҷалик харажатларини режалаштириш масалаларига қуйидагича, демак, ёндошиш лозим. Биринчидан, ишлаб чиқариш персоналининг ишламаган вақти учун иш ҳаққи харажатлари киритилади. Икинчидан, ишлаб чиқариш санитариясы, меҳнатни муҳофизалаш бўйича, эскирган жиҳозларни янгилаш, меҳнат шароитларини яхшилаш харажатлари назарда тутилади ва станция бошқарув аппаратига тааллуқли бўлмаган ходимларнинг меҳнат сарфлари харажатлари ва бошқалар киритилади. Станция умум хоҷалик харажатларини режалаштиришда boshqaruv apparatiga kirmagan personalga xarajatlar o'rin egallagan. Ikkinchisi ratsionalizatorlik va ixtirolar bilan bog'liq bo'lgan xarajatlar va kadrlarni tayyorlash bo'yicha xarajatlar ham, demak, kiritiladi. Ekspedisyon xarajatlarda boshqaruv apparati ham alohida, demak, o'rin egallaydi. Boshqaruv apparati xarajatlari nazarda tutiladi bu yerda. Korxona boshqaruv apparati xodimlarining ish haqqi to'lovlarini o'z ichiga oladi va boshqaruv apparati xodimlarining mehnat safari xarajatlarini, demak, o'z ichiga oladi.